bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz mana bugun o'n oltinchi dekabr kuni shanba kuni yertalabki vaqt mana jigalarimiz qor yog'yapti marhamat videomizni kuzatib borishda davom etingizlar mana bu yilni sabiga birinchi qor assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz jigarlarimiz kanalimizga xush kelibsizlar mana bugun shariuzda o'n oltinchi dekabr kuni jigarlar yertalabki vaqt shanba kuni jigalar mana bugun qor ba'zi bir aka ukalarimiz kecha whatsappda yozgan ekan buyerdan olishga yomg'irmi qormi degan koklarimiz uchun un jivoy ko'ringizlar qora a'zo kukalarimiz albatta besh santimetrcha qor yoqqan soat o'nlargadaar qor yog'ish nimasini ko'rsatgan ya'niki ongadr qor yog'adi deyapti imkoniat boricha bugun borib qo'ldan kelganicha olishni borib syomka qilamiz shartzda o'zlaringiz bilasizlar bugun bizning olishimiz bor kanaka ki katta olish bor shartuz arayonida qo'ldan kelganicha borib syomka qilamiz degan umiddaman aziz obunachilar bugun shanba kuni 16 dekabr kuni mana 7 ertalabki vaqt mana bugun jigarlar o'zlarngiz ko'rib qor soat 10 o'ngada qor yog'adi deyapti nima deymiz aziz ko' klamiz imkoniyatlari bo'lsa qo'llaringizdan kelsa 75% insonlar kanalimizni bез пaпеса ko'ryapti ekan kim ki подписаться bo'lmagan bo'lsa kanalimizga подписаться degan tugmasini bosib qo'yingilar biz yangiliklardan birinchi bo'lib sizlaga ko'rsatib boraeramiz ya'niki like tugmasi ham bor like tugmasini обязательно bosib qo'yingizlar bitta klass bepul qili jigalar mol dunyosi so'ramaydi Like mol dunya so'ramaydi jigarlarimiz hozir imkoniyat boricha jigarlarimiz mana shu qorni sizlar ka bo'lsa ham syomka qilamiz degan umiddaman albatta mana shu ba'zi bir aka ukalarimiz yozgan ekan kecha to'g'risida yozgan ekan mumkin shu akalarimiz o'zlari ham ko'rib turgan bo'lishi mumkin aka qor yog'adi deyapti uydagilar yomg'irmi qormi degan aka ukalarmiz mana qor yog'ibdi mana yetalab man o'zim ham sizlarga syoma qili bugun iskaray shanba mol bozoriga borolmadim jigarlarimiz bugun xudo bo'lsa olishdim borib syomka qilamiz degan umiddaman nima deymiz bunda ko'p gapirmaymiz aziz obunachilar videomizni kuzatibbosishda davom etingizlar hozir sizlarga bi syomka qilib ko'rsatib yuboramiz hop aziz obunachilar rossiyada hozir katta qor o'zlaringiz bilasizlar bizda endi birinchi marta yog'yapti bu yildi sabiga mana qana qor o'tin qilish kerak endi qishham keldi mana qor yaxshi qana qor yog'yapti uydisklarni ko'ringizlar <laughs> mana qoorni qarangizlar shunday gaplar aziz obunachilar imkoniyat boricha mana sizlarga yangiliklardan birinchi bo'lib ko'rsatyapmiz degan men ertalab turib hay hammalarizni ishlaringizga omad qaydbolsan jigalar omon bo'lingizlar sog' bo'lingizlar o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar a'zo kukalarimiz